O'ylanib turgan bo'lsanglar, ko'pchilik o'ylanadida endi baribir, chunki katta narsa, kichkina narsa emas. Shuning uchun bemalol ekranda turgan raqamlar orqali biz bilan bog'lansanglar, inshaalloh kelishib oladigan bo'lsak, navbatdagi tunuka fon qiladigan xonadonlarimiz aynan sizlarni xonadoninglar bo'lishi mumkin. Eslatib o'tamiz, eslatma o'rnida 1 kvadrat tunukamizni atigi 135 000 so'mdan hamma xarajatini o'zimiz olib kelib, xonadon egasini ovora qilmagan holatda qilib bermoqdamiz. Mana bu ko'rib turgan tarnovlarimiz, bu joyda uloqsiz tarnovdan qilganmiz. Bu tarnovlarimiz metri 70 000 so'mdan bo'ladi, qadrdonlar. Turbalarimizni xudo xohlasa 50 000 so'mdan tushirib bermoqdamiz. Xudo xohlasa telefon qilsanglar, mana shunaqa katta katta obyektinglar bo'lsa, xudo xohlasa sizlar bilan ham kelishib olsak, sizlarni ham uylarga mana shunaqa chiroyli tunukafonlarni sizlarni ovora qilmagan holatda qilib beramiz. Qadrdonlar, tunukafonda yana bir narsani eslatib o'tib ketishim kerak. Joyni kvadratiga emas, ishlatilgan materialning kvadratiga hisoblanadi. Buni aytishimizning sababi 100 kvadrat joyingiz tekis bo'lsa, mana shu fasonlarimizda примерный 180, 170, yana bir fasonlarimiz bor, 200, undan ham yuqori ketadigan fasonlarimiz bor, qadrdonlar. Shuning uchun do'stlar, shularni hisobga olgan holatda biz bilan bog'lansanglar, kelishib olishimiz osonroq bo'ladi. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Aka, Rahmat aka. Endi har doim ishimizni tugatganimizdan keyin iloji boricha odat qilib olganmiz, shu qilgan ishlarimizni internet tarmog'iga joylashtiramiz, aka. Mana bu yerda qancha ish bo'ldi, nima bo'ldi, siz o'ylagandek ish bo'ldimi, aka, ishlar yoqdimi, shularni Rahmat, yurtdoshlarga Alloh ikki og'iz gapirib bersangiz, aka, qanday topgansiz bizni? Muhammad Yusufni qadrdonlar, YouTube orqali qilgan ishlarini ko'rdim. Menga qilgan ishlari ma'qul bo'lib, bu yoqqa aloqaga chiqdim. Kelib obyektni ko'rdi, bu yerda o'lchab hisob kitob qildi. Ko'nglimdagidan ham ziyoda qilib mana bitirib berishdi. Mana bugun qilgan ishlarimni yakunida turibmiz. Allohga behisob shukr, mana ko'nglimdagidek chiqdi. Sizlarga ham taklif qilaman mana shu ukamni. Bu yerda hech qanaqa bir haligi fonogramma, bir haligi bir video qilish emas. Bu ukamlar andijonlik, men Namangan Norinda yashayman. Ya bir qarindoshim ham emas, boshqam ham emas. Tavsiya qilaman mana shu usta ukamni. Hojatlaringni ko'ngildagidek chiqarib beradi. Sizni ovora qilmadikmi, aka, iloji Yo'q, boricha? Rahmat aka, rahmat. Oshcha ovora bo'lmadingizmi, Yo'q, aka? hech ham. O'ylaganingizdek bo'ldimi, aka? Ko'ngildagidek. Aka, sizga ham katta rahmat. Yaxshi kunlarga ishlating. Hamma bergan pullaringizga, hammasiga rozi bo'ling, aka. Mingda ming rozi Bo'ldi, bo'ling. aka, rahmat. Yaxshi Rahmat. kunlarga.